Assalomu alaykum hammaga, akalar, kenajonlar. Yaxshimisizlar? Xudo xolasa, yangi partiya assortimentimiz keldi. Ko'rishingiz mumkin, bu kumkuvat bo'ladi, Twintin deydi buni. Hop, mazasini bitta yeb ko'ringlar. Bismillah. O'ta shirin ekan, juda ham shirin ekan, серьезно. Hop, yangi partiya assortimentimiz kelgan. Ba'zi necha xil assortiment keldi? Assortiment 30 xil assortiment. Hop, necha pul скидка da Afrika? Bu 15 ming so'm. 15 ming so'mdan qilib beramiz оптом ga, to'g'rimi? Оптом ga 15. Поддон beramizmi? Поддон beramiz. Hop, chishindiylarimiz yangisi keldi. Necha pul, jigar? Şimdi bugun 500 ming so'm. Bugun скидка da 500 ming so'm. Sanamiz 12 dekabrmi? 12 dekabr. Hop, голубика larimiz katta объем ni, katta partiyada bor. Xudo xolasa, limonlarimiz kelgan. Bu yerda Polsha olmalarimiz kelgan. Qani yoki birmi? Polsha olmalarimiz kelgan. Оптом ga срочка necha puldan beryapmiz? 21 ming so'mdan поддон ketyapti. Поддон beryapmiz. Bu yerda avokadoni yengilari kelgan. Necha pul chiqdi, jigar? 270 ming 22 talik. Hop, 200.